السلام عليكم. السلام عليكم. اسم فاميليز؟ هايدار بلاتوفر. يوشيز؟ 33 يوش تمام. قير ديشيسيز؟ قصقدر البلاية قرش شخر بل. لاتوفر. منا أخمجان حسن في تبديب سيقالك مركز مزجد 14 دون عالدن كي جانديز. وشا كي جان بايتيز نما مامولار زبارد. من دا إچك دا مامولار إچكتش و أشكوزونم دا جازرلاش و كتشلي قرقو وخيمة. Mana bugün 14-chi kuni. Mana shu muammolar, kasalliklar nima bo'ldi? Menda natijalarim shu darajada yuqori bo'ldi. Eshitsin, so'ngra ishonmaydigan darajada. Ichaklarimda o'zi 2-3 kunda o'zgarish boshlandi. Menda to'liq sog'ayish va oshqozonimda kuchli tuzalish bo'ldi. Men parhezda yurardim va ustoz tushuntirganlardan keyin men mutlaqo parhez qilmadim. Ichaklarim va oshqozonimni ishlatishim va ularda immunitet hosil qilishim kerakligini tushuntirganlardan keyin men amal qila boshladim va 2-3 kunda o'zgarish juda kuchli bo'ldi. Ustoz kasallikni sabablarini chuqur tushuntirib berganlaridan keyin menda qo'rquvlar ham keta boshladi. Vahima mutlaqo keta boshladi. Juda kuchli, zo'r natijalar oldim. Yaxshi. Mana hozir necha foizga sog'lomsiz endi? 100% ga sog'lomman. 100% ga sog'lomlikni necha kunda qo'lga kiritdingiz umumiy olganda? 4 kunda. 4 kunda siz sog' bo'ldingiz. Sog' bo'ldim. Siz mana shu yerdagi Ahmadjon Hasanov aytgan narsalarni bajarib o'zingizni sog'aytirdingizmi yoki kursimiz tugagandan keyin abitdan keyin boshqa joyga borib lechina olib, kapelnitsa olib, massaj, fizioterapiya olib, boshqa narsadan sog'aydingizmi? Men hech qanaqa lechina olmadim. Hamma lechinani olib bo'lgandim, hech qanaqa davo ko'rmagandim. Va ustoz tushuntirdilar hamma kasallik sababi ruhiyatdaligini va faqat ustozni gaplar bilan mashqlar bajarib, amal qilib sog'aydim. Malades. Yana qanday natijalar ko'rdingiz? Kutilmagan bormi birorta bir natija? Albatta, men faqat sog'ligim masalasida kelgandim bu yerda, lekin ustozni mana shu dars o'tishlari davomida manda oilaviy muhitda 180 gradusga o'zgarishlar bo'ldi. Turmush o'rtog'im bilan ko'p tortishuvlar bo'ladi. Bu narsa mutlaqo o'zgardi. Turmush o'rtog'imga munosabatim, farzandlarimga munosabatim va yanada quvontiradigan tarafi meni katta farzandimni sog'ligi bilan muammo bor edi. Ustozni o'tgan darslari davomida men ham farzandimga qo'llay boshladim. Bularning hammasini uni sog'lig'ida ham juda katta natijalar bo'lyapti. U hozir уже 70%ga sog'lom. Men yana davom etaman va juda katta natijalar oldim. Juda xursandman. U qizingizni sog'ligini doktorlar tiklashmaydi turadimi? Yo'q, uni ham bedavo deyishgandi, sog'aytirish imkonsiz deyishgandi, lekin menda ustoz ishonch uyg'otdilar va aytgan qo'llamalarga, yo'riqlarga amal qila boshlaganimdan keyin unda ham kuchli o'zgarishlar bo'lib boshladi. 70% dedi. 70%ga sog'aydi farzandim. Rahmat sizga. Omadingiz bo'lsin. Sizga ham rahmat ustoz.